Nima uchun kichik yoshdagi bolalarda qabziyat bo'ladi? Kichik yoshdagi bolalardagi qabziyatlar asosan ikki turga bo'linadi. Bular ya'ni 6 oylikgacha bo'lgan bolalardagi qabziyat va 6 oylikdan keyingi yoshdagi bolalardagi bo'ladigan qabziyatlarga. Tug'ilgandan boshlab 6 oylikgacha bo'lgan bolalardagi qabziyatlar asosan ichak mikroflorasini yaxshi yetilmaganligi, oshqozon ichakida hazm tizimini to'liq shakllanmaganligi hisobiga, ichaklardagi o'sha mayatniksima va peristaltik harakatlarni to'liq o'sha rivojlanmaganligi hisobiga ham qabziyat bo'lishi mumkin. Bundan tashqari onadagi qabziyat albatta emizikli bolasiga 100% ta'sir ko'rsatadi va bolada qabziyatni kelib chiqishiga sabab bo'lib qoladi. Bola to'ymasdan, ya'ni yaxshi to'ymasdan, oziqlanmasdan yurishi ham bolalarda ichini yaxshi kelmasligi, ya'ni qabziyatga sabab bo'lib qoladi. Bundan tashqari bolalardagi infeksion omillar va tug'ma ichaklarning kengayish holatlari bo'ladi, ya'ni dalixa deymiz. Bu ham bolalarda qabziyatiga sabab bo'lib qoladi. 6 oylikdan keyingi yoshdagi bolalardagi qabziyat esa 6 oylikdan keyingi bolalardagi qabziyat esa asosan o'sha 6 oylikdan boshlab bolalarda qo'shimcha ovqatlanish boshlanadi. Ovqat massasini yuqoriligi va ularni to'liq hazm qila olmaslik, tarkibida laktozasi bor yoki o'sha saxarozasi yuqori bo'lgan mahsulotlarni ko'proq iste'mol qilish, ovqatlarni yaxshi hazm qila olmaslik hisobiga, orttirilgan infeksion omillar hisobiga bolalarda o'sha qabziyatga sabab bo'lib qolishi mumkin. Keyin hozirgi kunda ota-onalar bolani 2-3 kunlab ichi kelmasligiga sabr qila olmasdan sun'iy ravishda bolani ichini keltirishga harakat qilishadi va bu ham o'sha ichaklarni o'zini o'sha tabiiy reflekslarini so'nishiga, ichaklarni tabiiy ravishda o'sha defekatsiyani qilishiga to'sqinlik qilib qo'yadi va ichaklar dangasa bo'lib qoladi. Shuni hisobiga ham bolalarda sun'iy ravishda qabziyat shakllanib qolishi mumkin. Normada bolada 2-3 sutkagacha ich kelmasligi bo'lishi mumkin. Ba'zi bir holatlarda agar farzandingizda 3 sutkadan ortiq ich kelmaslik holatlari kuzatiladigan bo'lsa, albatta pediatrga ko'rsatilishi va buni sabablari aniqlanib, erta davo choralari qo'llanilishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Bo'lmasa uni asoratlari og'ir holatlarga olib kelishi mumkin.